الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إن شاء الله بيجينجا خبتمزدا بس أدايت يتكن عبادت لنا برس حقدا همدون إنسان دا حالتيجا حياتيجا بغان تاثر حقدا صحبت لشو تامز نابون أسا زكتن دالك qiladigan ibodatimiz namoz haqida. Avvalo namoz haqida gapirishlikdan oldin umuman Alloh taolo buyurgan ibodatlari haqida qisqacha aytib o'tadigan bo'lsak, Alloh taolo qaysi bir ibodatni qo'ygan bo'lsa, bu narsada asosan bandalar uchun juda ko'p manfaatlar bor. Ba'zi bu manfaatlari insonlarga oshkor suratda bilinadi, ba'zilari esa garchi u narsalarni biz manfaatini, hikmatini bilmasak-da, o'sha qilinadigan ibodatlardan bir muddatdan keyin olimlar kashf qilyapti yoki bo'lmasa o'zi ko'rinib ham qolyapti. Ibodatlardan mana ro'zani xossatan, hattoki kasalxonalarda ham bundan foydalanishi, buni ro'za tutishlikdagi foydalari to'g'risida bilgandan keyin ba'zi kasallarni shu ro'za tutishlik bilan ham davolashyapti. Bundan ham ko'ra bizda davomiy suratda qilinadigan ibodat bor, namoz ibodati. Juda ko'p tomonlama insonga manfaatlari borligi, bu insonni jasadiga bo'lgan, sog'ligiga bo'lgan hamda ma'naviyatiga yoki bo'lmasa ruhiyatiga bo'lgan ta'sirlari, avvalo uni ajrlaridan oldin endi albatta ajri ado etadigan bo'lsa bu namozni katta ajrlari bor. Buni hamda Alloh taologa insonni bog'laydigan tomonlari bor. Bundan tashqari bizda doimiy ado etiladigan ibodatda insonda juda ko'p tomonlama ta'siri borligi to'g'risida mana hadislarda ham oyatlarda ham undan tashqari boshqa tibbiyot olimlari tomonidan ham aytib o'tilgan. Avvalo mana namoz uchun birinchi qilinadigan narsa masalan tahorat bo'ladigan bo'lsa, tahoratni o'zi haqida ko'plab oyatlar, hadislar keladi. Tahoratni mana Alloh taolo aytadiki, va yunazzilu alaykum minas samai ma'an yutahhirukum bih. Alloh taolo sizlarga osmondan suvni tushiradi sizlarni poklashlik uchun dedi. Demak, suv insonni poklaydi. Birinchi poklashligi jasad tomonidan, sog'lik tomonidan poklaydigan bo'lsa, shu bilan birgalikda insonni ma'naviyat tomonidan ham bu narsa poklaydi. Hamda va yudhibu ankum rijja shaytoni, hamda sizlardan shaytonni nasibasini ketkizishlik uchun dedi. Shaytonni har xil insonga bo'ladigan ta'sirlarini ketkizishlik uchun Alloh taolo osmondan suvni tushirdi. Demak, suvni tushirishligida nafaqat insonni tashqi tomondan poklanishligi, balki insonni ichki tomondan ham poklanishligiga bo'ladigan ta'sirini shu oyatda o'zida ham aytib o'tdi. Bu insonni poklanishligi tashqari tomondan, ichki tomondan esa shaytonni insonga teginishligi mana shu narsalarni vasvasa qilishligi, shunga o'xshagan narsalarni ketkizishlik uchun deb aytdi. Tahoratni inson oladigan bo'lsa, tahorat qiladigan bo'lsa, buni juda ko'p ajrlari borligi haqida mana Qur'onda ham, hadisda ham aytib o'tiladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarida aytib o'tganlari, tahoratni inson qiladigan bo'lsa, sahobalardan ba'zilari so'ragan paytda, tahoratni fazilat haqida so'ragan paytda, u kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, sizlarni bittalaringiz har kuni bir uyni oldidan suv o'tsa-yu, o'shunda 5 mahal yuvinib turadigan bo'lsa, odamda kir qoladimi degan. 5 mahal yuvinib tursa kir qoladimi degan. Yo'q, endi 5 mahal yuvinib tursa kir qolmaydi deganda, tahorat ham xuddi shuningdek, inson o'sha tahorat qiladigan bo'lsa, o'sha tahorati bilan inson qilgan gunohlari qaysi bir a'zosini yuvadigan bo'lsa, o'sha oxirgi tushadigan, tomadigan tomchisi bilan o'sha gunohlari kechirilib ketishligini Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytib o'tgan. Qo'lini yuvganda qo'lidan qilgan gunohlari, yuzni yuvganda ko'zi, boshqa oyoqlarni yuvganda shu oyoqlardan tushadigan oxirgi tomchi bilan insonning gunohlari kechirilishligi va albatta kichkina gunohlar e'tiborga olib aytilgan. Buni aytib o'tilgan shu narsalarni bayon qilib o'tilgandir. Undan keyin yana tahoratni fazilati borasida bu insonning jasadiga bo'lgan tashqi tomondan poklaydigan bo'lsa, ma'naviy tomondan poklaydigan o'rinlari ham bor. Usmon roziyallohu anhu bir tahorat qilishlikka suvni aytadi. Suvni olib kelgandan keyin u kishi biz tahorat olgandek qilib tahorat oladilar.
Ne 3 mertadan yuvib hamma a'zolarini boshiga mas tortib, oxir ayollarni yuvib turib, keyin kuzatib turgan odamlarga nisbatan aytadiki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xuddi meni shu tahorat olganimda qat tahorat oldilarda, keyin aytdilarki, qaysi bir inson shunday tahorat olib turib, 2 rakat namoz o'qiydigan bo'lsa, o'sha 2 rakat namozida xayolini jamlab o'qiydigan bo'lsa, ya'ni nafsi bilan gaplashmasa, endi nafsi bilan gaplashligi xayollari har joyga ketishligi bo'ladi. O'shunday qilmagan holatda 2 rakat namoz o'qiydigan bo'lsa, bu insonning o'tgan gunohlari kechiriladi deb aytganlar. Ya'ni o'sha sharti, demak, o'shunday suratda tahorat olib turib, inson xayolini jamlagan holatda 2 rakat namoz o'qishligi bo'ladigan bo'lsa, o'tgan gunohlariga kafforat bo'ladi degan. Undan tashqari yana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan hadislarida qaysi bir inson uydan tahorat oladigan bo'lsa, ana undan keyin masjidga boradigan bo'lsa, faqat namoz uchun boradigan bo'lsa masjidga ham, bu insonni har bitta bosadigan qadamiga bir gunohi kechirilib, bir gunoh yana boshqa bir qadamiga bir daraja u insonni ko'tariladi degan, bir darajasi ko'tariladi degan. Bu demak, inson o'sha har bitta qiladigan harakatiga ham hattoki ajr olishligiga ayon aytib o'tilyapti endi. Ya'ni bundan nima narsa tushuniladi? Bundan tushuniladigan narsa shuki, inson agar bironta bir maqsadni yaxshi qo'yadigan bo'lsa, o'sha maqsadni ado etishlikni o'zida inson ajr oladi. Xuddi shuningdek o'sha maqsadga olib boruvchi bo'lgan amallarda ham, harakatlarda ham hammasida inson ajr oladi. Masalan, bu yerda hadisda aytib o'tilgani, inson masjidga namoz uchun boradigan bo'lsa, masjidga borganda namoz o'qiganligi uchun ajr oladi. Lekin o'shanga vosita bo'lgan masjidgacha bo'ladigan qadam izlariga ham inson ajr oladi. Xuddi shu mazmunda Alloh taolo oyatda ham aytib o'tadi. Jihodga chiqqan odamlar to'g'risida. Bular jihodga chiqadigan bo'lsa, jihod qilishligidan tashqari, bularga yo'l yetadigan har qanaqangi qiyinchilik bo'lsin, ochlik bo'lsin, chanqoqlik bo'lsin, yoki dushmanlarni bir qo'rqitadigan joyga tushadimi, yoki bir dushmanlarga bironta bir zarar yetkazishadimi, o'sha narsalarni hammasi uchun ularga ajr yoziladi deb oyatda Alloh taolo aytadi. Demak, inson har bitta qiladigan amali agar bir maqsad bo'ladigan bo'lsa, o'sha maqsadga yetuvchi vositalarga ham inson ajr oladi. Bu narsani ham inson esdan chiqarmaslik kerak. Masalan, hajga boradigan odam bo'lsa, o'sha hajni borib qilishligi ajrli bo'lsa, hatto harakat qilishligi, bilet olishga harakat qiladimi, viza olishga harakat qiladimi yoki boshqa harakat qiladimi, o'shalarda hammasiga ham inson xuddi o'sha hajga ketayotgandek ajrini inson oladi. Bu insonda hamma qiladigan ibodat amallarida xuddi shunday bo'laveradi. Ana undan keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu ibodatlarni buyurishlik bilan, namoz xosatan namoz ibodatini buyurishlik bilan bizdan juda ko'p narsalarni, biz o'zimizga manfaati bo'ladigan ko'p narsalarni Alloh taolam bizga buyurdi. Bulardan birisi, inson namoz o'qiydigan bo'lsa, o'sha namozni masjidga borib ado etishligi. Bu yerda ham inson o'sha xatti harakat qilib borishligi. Bir odamni uyda o'qigan namozidan ko'ra jamoatni o'qigan namozi yoki bozorda o'qigan namozidan ko'ra jamoatni nashda o'qiydigan namozi 20 necha barobar ham darajasi yuqori bo'ladi deb aytganlar. Shunda ham demak, har bitta inson masjidga borar ekan, borgan qadam tashlab o'tgan izlariga ajr olishlik bilan birgalikda masjid ichida qoladigan bo'lsa, to o'sha joyda tahorat ketgungacha yoki o'zi nashdan chiqqungacha namozni ichida deb ibodatda deb e'tibor qilinadi. Masalan, masjidga kelgan odam o'sha masjidda namozdan keyin qoladigan bo'lsa ham ibodatda deb e'tibor qilinadi. Hattoki toj ado etilib bo'lgan bo'lsa ham namozda o'sha masjidda o'tirib qoladigan bo'lsa o'sha ibodatda deb e'tibor qilinadi. Farishtalar unga modomiki o'sha namoz o'qigan joyida davom etar ekan, farishtalar uni haqqiga duo qilib turadi, aytishadiki, Parvardigor olam uni rahmatingga olgan, uni gunohlarini kechirgan, uni tavbalarini qabul qilgan deb farishtalar aytib turadi deydi. Yana namoz o'qishlikni, tahorat olishlikni insonda holatiga bo'lgan manfaatlaridan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir hadislarda aytib o'tadilarki, shayton sizlarni bittalaringizni boshiga orqa tomoniga bir tugunlarni bog'laydi deb keladi. Ya'ni miya tomoniga shayton tugun bog'laydi. Bu 3 ta tugun bog'laydi uxlayotgan paytida. Hamda har bitta tugun bog'layotgan paytda aytadiki insonga, hali seni oldingda kechasida
tun uzoq, bemalol uxlayvergin, damingni olavergin deb insonni allalab qo'yadi. Inson qachonki uyg'onib turmoqchi bo'ladigan bo'lsa uyqusidan, ba'zi masalan inson sezadi o'zida, turaman desa turolmaydi, turgisi kelmaydi. Hattoki zona qo'ygan bo'lsa ham, bosh qo'ygan bo'lsa ham, inson ko'pincha turaman desa ham turgisi kelmayotadi. O'sha shayton insonga ko'pincha, ya'ni yotaver, hali vaqt bor, boshqa bor deb aytadi. Inson bu narsani o'zida ham his qilishligi mumkin bemalol. Agar Alloh taoloni zikr qiladigan bo'lsa, o'sha shayton bog'lagan bitta tugun yechiladi. Agar turib keyin Alloh taoloni zikr qilgandan keyin borib tahorat olsa, ikkinchi tuguni yechiladi. Undan keyin 2 rakat namoz o'qiydigan bo'lsa, o'sha shayton bog'lagan hamma tugunlar yechiladi. Bu inson bir yaylagan, bir faol bo'lgan holatda ertalab turadi. Aks holda inson nafsi bir dili xira bo'lgan holatda, dangasa bo'lgan holatda tong ottiradi deydi. O'sha inson kechasida turib Alloh taoloni tongda turgan paytda Alloh taoloni eslaydigan bo'lsa, tahorat oladigan bo'lsa, namoz o'qiydigan bo'lsa, bu narsasi insonni kunni qanday boshlashligiga kattagina ta'sir qilar ekan. Ya'ni inson dilidek ochilib yayragan holatda turib, bir faoliyat bilan bir ishchan bo'lgan holatda turishligi o'sha Alloh taoloni eslab tahorat qilishligi, namoz o'qishligiga bog'liq ekan. Aks holda inson dili xira bo'lib, ko'yni nimagadir g'ash bo'lib, bosh bo'lib, bir dangasa bo'lib turadi deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Yana juma borasida tahorat qilib kim uyida tahorat qilsa, tahoratini chiroyli oladigan bo'lsa, keyin juma namoziga kelib shu juma namozini tinglab eshitadigan bo'lsa, bu odamni ham o'sha ikkita juma o'rtasidagi bo'lgan gunohlari kechiriladi. Bunga 3 kunni ziyoda ham qilib beriladi. Kim o'sha juma namozida bir behuda bir xatti-harakatlarni qiladigan bo'lsa, lekin bu ajrlardan mahrum bo'lib qoladi deb aytilgan ekan. Bu insonda asosan tahorati to'g'risida kelgan rivoyatlarida yoki o'sha gaplarida endi namozi haqida aytadigan bo'lsak, insonning namozining insonning hayotiga yoki bo'lmasa holatlariga qanday ta'sir bo'ladi? Namoz Alloh tomonidan insonga qattiq ta'kidlangan holatda buyurilgan farzlardan bittasi bo'ladi. Namozda asosan siri bu banda bilan Allohning o'rtasidagi bo'lgan aloqa. Bu aloqa insonning hayotiga albatta ta'sir qiladi. Masalan, oddiy misol. Inson bir kattaroq bo'lgan odam bilan bir kurashib, ko'rishib maqladigan bo'lsa, o'sha narsasi kechgacha insonni bir ancha bir yaxshi holatda olib yuradi. Men palonchi bilan ko'rishdim yoki bo'lmasa shunga bironta bir hojatini ko'tarmoqchi bo'lsa, bosh bo'ladigan bo'lsa, o'shunga uchrashdim, bosh bo'ldim, kechgacha dili ancha yozilib yuradi. Ba'zi bir necha kungacha u narsa yetadi. Ba'zi inson masalan aytaylik, o'ziga yaqin bo'lgan, masalan ota-onasi bilan ko'rishib qoladigan bo'lsa, bosh bo'ladigan bo'lsa, bu ham anchagina insonga ta'siri bo'ladi o'sha narsani. Hech bo'lmasa shuning uchun bo'ladi-yu, masalan inson ota-onasi bilan ko'rishmayotgan bo'lsa, bir ko'rishib qo'ysa, bir muddatgacha o'sha narsa ancha ko'nglini tashkin topib turishligiga sabab bo'ladi. Ya'ni inson bir yaxshi ko'rgan tomoni bilan uchrashadigan bo'lsa, aloqa qiladigan bo'lsa, bog'lanadigan bo'lsa, endi inson Alloh bilan bog'lanishligini albatta insonning hayotiga ko'p tomonlama ta'siri bo'ladi. Bu ta'siri insonning jasadiga ham namozga ta'sirlari bo'ladi, insonning ma'naviyatiga ham ta'sirlari bo'ladi. Bulardan avvalo namozni o'zini olib ko'radigan bo'lsak, namozni o'zi aslida ibodat uchun qilinadi. Buni kultura bo'lganligi uchun yoki insonning sog'ligiga boshqa narsalarga ta'sir bo'lganligi uchun emas. Avvalo namozni Alloh taolaga ibodat bo'lganligi uchun qilinadi, lekin ibodat bo'lgandan keyin uni o'ziga yarasha rukulari bor, sajdalari bor, shu insonda xatti-harakatlari bor. Albatta o'shanda qilinadigan xatti-harakatlar insonning hayotiga katta ta'sir qiladi, lekin bu narsani biz o'zimiz ko'pincha bilmaymiz, e'tibor bermaymiz. Hattoki inson ertalabda 15 minut agar zaraka qilib turadigan bo'lsa, tongda insonni yurakda infarkt bo'lishligi yoki qattiq nima urishligi shunaqa narsalardan xoli bo'ladi. Shu narsalardan inson musibatlanmaydi, dardlanmaydi deb aytgandim, bir o'qidim. Ya'ni bu narsani keltirgandan keyin ba'zi olimlar aytgan, bu bizni har kuni ittiman qiladigan zaryadkamiz. Biz majburiy suratda, yoshi kichkinami, kattami, qarimi, boshqa odammi, hammasi qiladigan, ya'ni namoz ittiman turib tahorat oladi-da inson. Tahorat olgandan keyin albatta bu ham harakatdan iborat, ham namoz o'qiydi. Namoz o'qiganda inson xatti-harakatlar qiladi, ruku qiladi, sajda qiladi. Undan tashqari inson uzoqroq sajda qilishligi, sajdada bir xushu bilan sajda qilishligi insonni
davleniyasi bo'ladigan bo'lsa, o'sha davleniyasini pasayishligiga sabab bo'ladi deyishgan. Insonda davleniya bo'ladigan bo'lsa, o'sha uzoqroq sajdada xushu bilan turishligida davleniyani pasayishligiga sabab bo'ladi. Bundan tashqari insonni o'sha harakat qilishligi bir kunda bir necha martadan bu insonning umurtqa pog'onasiga bo'ladigan ta'siri, namozni ichida bo'ladigan, namozni o'qigan paytda umurtqa pog'onasiga bo'lganda ancha-muncha odamda bo'ladigan dard o'sha namoz o'qiydigan odamlarda shu narsani bo'lmasligi, qalbdagi bo'ladigan tirob shunga o'xshagan narsalar musulmon odamga bo'lmasligi bu narsalar, ya'ni namozni e'tibor bilan o'qiydigan odamlarga nisbatan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zlari esa bu kishini qaysi bir narsa bezovta qiladigan bo'lsa, u kishi namozga shoshilardi. Namoz o'qiyardi. Bu bilan insonda qalbidagi xotirjamlik paydo bo'lishligi bo'ladi. Odam masalan, bironta bir qiyinchilik yo musibat yo bir qattiq xabarni eshitadigan bo'lsa, bizlar nima qiladi ko'p? Chekadigan odam sigaret chekadi. Shu bilan taskin topaman deydi. Lekin u aslida taskin bermaydi u odamga. Yoki boshqa dori ichadi, boshqa qiladi, lekin aslida inson o'sha tahorat qilib ikki rakat namoz o'qiydigan bo'lsa, bir e'tibor bilan qalbini juda ko'p tomonlama xotirjam bo'lishiga sabab bo'ladi. Bu narsani inson bilish kerak, o'sha Allohning huzurida turib o'qiyotganligini hamda o'sha namozini qanday o'qiyotganligini agar e'tibor qiladigan bo'lsa, insonning qalbi orom olishligiga sabab bo'ladi. Shuning uchun Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Bilal roziyallohu anhuga, "Ey Bilal, bizni namoz bilan rohatlantiring" deb aytadilar. Namoz o'qishlikda insonning qalbi rohatlanishi kerak. Bu namozning o'ziga yarasha lazzati bor. Bu lazzatni inson his qiladi, lekin biz qachon e'tibor berib o'qiganimizda his qilamiz. Lekin boshqa paytda namozni shunchaki ado etadigan bo'lsak, bunaqa lazzatni ko'pincha e'tibor bermaymiz, his qilmaymiz. Ba'zi o'sha tibbiyot olimlari, musulmonlardan bo'lgan tibbiyot olimlari aytgan ekanki, o'sha islomni namozni farz qilgan o'z aslida namoz Allohga bo'ladigan ibodat bo'lishidan birgalikda insonni ichki tomondan pokizalashlikka bo'lgan da'vat hamdir deydi. Hamda har xil gunohlardan insonni saqlanishligiga sabab bo'ladi. Ya'ni bu narsa to'g'risida Alloh taolo ham aytadi albatta. Maqbul suratda ado etiladigan namoz insonni har xil gunoh ishlardan, katta gunoh ishlardan, katta kichik gunoh ishlardan insonni himoya qiladi, saqlaydi deb keladi. Ya'ni bu Alloh taolo bilan insonni aloqa turishligi, insonni gunohlarga qo'l qo'yishligidan insonni eltirib turadi. Ya'ni bomdod o'qiydi, bomdoddan keyin o'tmasdan keyin peshin bo'ladi, o'tmasdan keyin asr bo'ladi. Ya'ni agar inson Allohga doim bog'lanib turganligini his qiladigan bo'lsa, u zotga osiy bo'lishlikka inson harakat qilmaydi, osiy bo'lishidan hijolat bo'ladi. Yana bundan tashqari bu namozda qalbni rohati ham bor. Yana buni sog'lik tomonidan ham juda ko'p manfaatlari borki, bu asosan o'sha sog'lik manfaatlari namoz o'qiydigan odamni o'ziga qaytadi. Insonni bo'g'imlari, poylarini mustahkam bo'lishligi hamda taom hazm qilishlikka oshqozonga yordam berishligi o'sha o'qiladigan namoz insonda harakatlari. Bundan tashqari aytib o'tganimizdek, uzun suratda xushu bilan sajda qilishlikni ortiqcha bir darajada shunaqa bir quvvati borki, bu qon bosimini baralab ketadigan bo'lsa, o'sha narsani pasayishligiga sabab bo'ladi deb aytgan ekan.